o'qiyveradi ayollar ham, o'zi ayollarga ham janoza namozi o'qish joiz. Bizda odat bo'lmaganligi uchun yo'q. Iqtido qilinadi, 4 takbir bilan o'qiladi. 4 takbir. Birinchi takbirda sano aytasiz. Subhanakallohumma va bihamdik va tabarak ismuk va taala jadduk va la ilaha ghayruk. Namozdagini o'zi. Ba'zi ulamolar bitta jumla qo'shadi. Va jalla sanauk va la ilaha ghayruk deydi. Keyin Allohu akbar, ikkinchi takbir, sana salavat aytamiz. Xuddi namozdagi salavat. Ha? Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Allohumma barik ala Muhammad va ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Bo'l. Yana takbir aytadi. 3-chi takbirda duo o'qiladi. Duolarning versioni ko'p. Bittasi Allohumma ighfirli hayyina va mayyitina va shahidina va g'oibina va sog'irina va kabirina va zakarina va unthana. Allohumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam va man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman. Bitta zaps ketyapti, ko'rib yozib olsanglar bo'ladi. Keyin oxirgisida Allohumma in kana muhsinan fataqabbal ihsanahu, agar erkak kishi bo'lsa. Va in kana musian fatajawaz anhu. Ayol kishi bo'lsa, Allohumma in kanat muhsinatan fataqabbal ihsanaha va in kana va in kanat musiatan fatajawaz anha. Deyiladi. Endi bitta jamoat bu o'qilyapti. Ko'pchilik, ya'ni vafot etganlar, marhumlar. Unda nima bo'ladi desa, Allohumma in kanu muhsinina فتقبل إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم ديلان. إن جودكلر بولش ممكن. هذا عيد بز إن أجامز عيد سك أدملر قيين دي بوي ديد. قيين مس لكن. بركند بيش وقت أخيبس. يوز واسيس وز بركند يا يلا ولا اسمه. چونك تجربة قصة يلا ديس. يوش جودكلر بولسة. جودك كنسبة. اللهم اجعله فَرَةً وَزَخْرًا لَنَا وَلِوَالِدَيْهِ دِيلًا. اللهم اجعله فَرَةً وَزَخْرًا لِوَالِدَيْهِ وَلَنَا. نسيان بلا. اللهم اجعله شافعًا ومشفعًا لَنَا وَلِوَالِدَيْهِ دِيلًا. بلا. شنو قد دعاك لس؟ أخيو لس. ما يو. أيها الله جان بلا. Bo'ldi. Alloh xayrlik qilsin. Inshaalloh. Bo'ldi. Va xol sabr.